Xabaringiz bor, 1-iyun kuni 101-res kinokartinasining premyerasi bo'lib o'tgan edi. Uning navbatdagi maxsus namoyishi O'zbek kino va bir qator telekanallar vakillari o'rtasida imzolangan memorandum bilan davom etdi. Film ssenariysi real voqealarga asoslangan bo'lib, 2001-yil 11-sentabrdagi xurujlar paytida AQSh havo hududida bo'lgan O'zbekiston havo yo'llariga tegishli samolyot haqida hikoya qiladi. Pastga hech kim qaramasin. Namoyishdan avval O'zbek kino va bir qator telekanallar vakillari o'rtasida memorandum imzolandi. Hujjatga ko'ra O'zbek kino yetakchiligida chiqarilgan har qanday mahsulot ayrim davlat telekanallarida mutlaq translyatsiya qilinishi kafolatlanadi. Shundan so'ng tomoshabinlar bosh rol ijrochilar bilan tanishtirildi. Bu film o'ziga xos bir mashaqqat yo'lini bosib o'tdi. Ya'ni o'z-o'zidan bo'lmadi. Aynan bu janrda bunaqa murakkab postanovkali filmni yaratilishi bu o'zi katta bir jasorat deb hisoblaymiz. 2020-yilda bu dunyoni tark etgan. Ushbu filmning bosh qahramoni Hoshim Arslonov xotirasiga bag'ishlangan ta'sirli videorolik tashrif buyurganlar e'tiboriga havola etildi. 101-res kartinasi uning so'nggi ishi edi. Tomoshabinlar kinokartinani iliq qarshi olishdi. Filmning har bir daqiqasi tomoshabinlarni kuldirdi va yig'latdi. Filmni yaratishda 700 dan ziyod kishi qatnashdi. Filmni tayyorlash uchun deyarli 4 yil vaqt ketdi.